1931-yilning avval bahori, Farg'ona viloyatining Rabqom qishlog'ida ko'p kitob o'qiydigan bola dunyoga keldi. U tug'ilgan Turdali bobo, Normat otaning shinam hovlisida qissaxonliklar, dostonxonliklar o'tkazilardi. Bu xonadonda ayollar davrasida ham tez-tez kitoblar haqida gurunglar bo'lib turar. Bu suhbatlarning barini u jon quloqi bilan tinglardi. Onasidan eshitgan ilk ertaklarni quloqiga quyib olgan bolakay mutoladan yiroq yashay olmay qoldi. Natijada yetuk muallim, olim, ijodkorga aylandi. Menga yaqin ilmiy maqolalar yozib, bir qancha maktab darsliklari tayyorlanish jarayoniga yetakchilik qildi. Ustozlar sinovida obdon toblangan, o'qigan asarlari haqida aniq tahliliy mulohazalari bor olimning hayot yo'li ibratlarga arzirli. U o'z-o'ziga yarim asrlik ijodiy faoliyatimdan nima topdim deb savol beradi. Va bu savolga topganim hayrat bo'ldi deya javob qaytaradi. Bu inson ustoz. Bu inson xalqimiz jamiyatki hurmatini jamlab ataydigan ustoz nomiga sazovor. O'z umrini o'spirinlik davridan boshlab bir joyda o'tkazyaptilar. Ya'ni 5 yil talaba bo'lib, 3 yil aspirant, 3 yil dotsent va keyin professor sifatida O'zbekiston Milliy universitetida. Shunchaki o'tkazyaptilar so'zi bu insonning yorqin faoliyatini, mehnat va mashaqqatlarini ifodalay olmaydi albatta. Bilmaganlar bu umr haqida ko'rsatuv davomida bilib oladilar. 13-chi studiyamizning bugungi mehmoni O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, filologiya fanlari doktori Umarali Normatov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, azizlar. Siz haqingizda olimlarimizdan biri erta bahorda Farg'onada ko'p kitob o'qiydigan bola dunyoga keldi deb yozgan ekan. O'quvchilik yillarida darsliklarni faqat o'qituvchilari qo'lida ko'rgan mana shu bolakayning qo'liga tushgan ilk kitoblar qanday asarlar bo'lgan? Avvalo men Oltin Vodiy Farg'onaning Rabqon deb atalgan go'zal bir qishlog'ida tug'ilganman. Bir yaxshi oilada men shu ota-onalarim bilan faxrlanaman. Dunyoga kelganman azizlar. Otam Normat, otamni ismlari Normat bo'lgan. Unga xalq qori degan bir unvonni qo'shib aytardilar. Bu odam Qo'qon madrasalarida ta'lim olgan. U odam nihoyatda kitobga hali mehr qo'ygan odam edilar. Va juda ko'p kitoblar bor edi. Bu kitoblarning orasida Hazrat Navoiy birinchi o'rinda, Boburni Boburnomasi. Endi ana shu kitoblarni men oldin hali o'qishni, yozishni bilmasdan burun o'sha kitoblar meni qulog'imga quyilgan va qalbimda shu adabiyotga juda katta bir mehr uyg'ongan. Xullas, endi undan keyin mana maktabga bordim. Maktabda endi bizni meni juda katta baxtim maktabda bir alomat bir adabiyot o'qituvchimiz Asro Qurib deb atalgan bir adabiyot o'qituvchimiz shu qadar ko'p asarlarni hali bizga hali o'qib berar ediki, endi maktabdagi darsliklarga kirgan kitoblar bu yoqda qolib ketib, o'sha eng yaxshi o'zi suygan asarlarni hali bir mutolaqlardi. Mana shu mutolaqlar chog'ida mana men hech esimdan chiqmaydi shu yurtlariga Zulfiya opani Bahor keldi seni so'roqlab degan she'ri va bu she'rni yozilish tarixini gapirib berib yanda biz endi bir hayajondan shu qadar hali o'zimizni yo'qotar holga kelganmiz. Endi meni o'sha maktab darsliklarida o'qigan asarlarimdan shu Yorultosh ertagi. Shu Yorultoshim yorilgino, men opamni ko'rayino, didoriga to'yino degan haligi satrlarni
Şu yürek satırlar beni yürek bağrımını hareket tilkap oraklarıdır. Şu yaşta hem men uşa tuyğularını, uşa hayacanlarını hiç unutamıyorum. Bir vaxtlar dedengiz bitti kitabki en yakışı korabayır otunu alıştırgan ikenler. Bu gap hakikat azizler. Hakikaten hem bizni pederi büzürkvarımız nahayette kitabki işkibaz odamıdırlar. Otaları Turdali boy juda badavlat odamın marifetke bir şayda adam bo'lgan ekanlar. Yani oğulları uchun o'zlarini eng aziz haligi otlari qorabayirni. Şu qorabayirni minib shu Qo'qonga qaytmaydilar. Bir hafta o'sha bir tanishlarnikida ot turadi. Haftada uyga qaytib keladi. Bir mahal endi o'sha kitob nimani qorabayirni minmasdan uyga qaytib ketdilar. Qo'llarida Shayx Zaydini o'sha Guliston va Bo'ston kitoblari. Keyin surishtirishsa, shu eng aziz haligi bisotlari o'sha Qorabayirni o'sha kitobga almashtirib yuborgan ekanlar. Endi o'sha kitob yaqin-yaqinlarda bizni xonadonimizda turardi. Lekin otalari qarangki, hech qanaqa bir haligi bu uchun qo'ygan emaslar. Qayta quvonganlar. Meni o'g'lim şu Shayx Zaydini Qorabayirdan afzal ko'rdimi? Senga ming marta rahmat degan ekanlar. Demak, bobo meros kitoblar sizda hali ham saqlanadi. O'sha bobo meros kitob hozirgacha saqlanadi, lekin faqat menda emas. Shu qarindosh urug'larningida qo'lma-qo'l o'tib yuradida hozirgacha singlim. Yaxshi yozuvchi insonni kashf etadi. Yaxshi tanqidchi yozuvchini kashf etadi. Sizningcha tanqidchining asl vazifasi nimadan iborat? Juda og'ir savolni berdingiz-ku, qizim. Endi yaxshi tanqidchi deganda, endi bu yaxshi tanqidchilarning shakllanishi ham men jiddiy aytib qo'yay, juda katta bir mashaqqatlar bilan bo'ldi. Endi mana shu yaxshi chinakam tanqidchi butun qismatini tanqiddan iborat deb atalgan ikkita bir universitetda ustoz shu yerda o'qidilar, shu yerda xizmat qildilar. Ikkita ulkan bir hali munaqqid bor. Ulardan bittasi Ozod Sharofiddinov, ikkinchisi Matyoqub Qo'shjonov. Endi men tanqidchi deganda birinchi navbatda mana shu ikkita ulkan siymon. Endi tanqidchini bular ado etgan vazifasi nimadan iborat bo'ldi? Men jinnigina Abdulla Qahhor aytardiki, tanqidchi shu vaqtgacha adabiyotimizda paydo bo'lgan yangi iste'dodni, yangi asarni qo'lda guldasta bilan kutib olish o'rniga, quvonch bilan kutib olishni o'rniga nayza bilan kutib olardi. Degan bir gapni aytdi. Mana shu tariqa adabiyotimizda paydo bo'lgan iste'dodlarni, yaxshi asarni qo'lda guldasta bilan kutib olish chinakam tanqidchini vazifasi burchidir bilaman. Endi chinakam yaxshi asarni asl mohiyatini, go'zalligini kashf etib berish bu tanqidchining asosiy vazifasidir bilaman. Nazaringizda bugun adabiy tanqidchiligimiz qay ahvolda? Yangi kitoblar, asarlar ko'paymoqda, lekin ular haqida fikrlar deyarli yo'q. Endi shu savolingiz bir tomondan yaxshi, lekin bir tomondan biroz qaltisroq. Bugungi kundagi tanqidchilikning ahvoli muayyan kamkuslariga qaramasdan azizlar, men nazarimda men bu tanqidchilarimizning faoliyatidan men mamnunman. O'sha Ozod Sharofiddinov, Matyoqub Qo'shjonovlar boshlab bergan anana bugungi kunda meni nazarimda juda bir muvaffaqiyat bilan davom etyapti. Mayli kam ko'stari bordi. Mana shu munaqqidlarni bir ko'z oldingizga keltiring. Endi bu men tengi avlod, mana Abdug'afur Rasulov. Uni bir mana hozir davlat mukofotiga 3-3 ta kitobi tavsiya etildi. Mana shu 3-ta kitob asosan bugungi adabiy jarayon haqida azizlar. Siz masalan O'zbek tili adabiyoti jurnalini, Tafakkur jurnali sahifalarini, Sharq yulduzi, O'zbekiston adabiyoti sahifalarini bir ko'zdan kechiring.
Mana shularni sahifalarida bugungi adabiy jarayonni juda bir xolislik bilan, juda katta bir mehr bilan tahlil qilayotgan hali maqolalar bor azizlar. Yirik-yirik asarlar bor. Men bu yerda 2-3 ta tanqidni tilga oldim. Ayniqsa keyingi vaqtda adabiyotga kirib kelgan juda iste'dodli, yorqin munaqiblar bor. Mana men Dilmurod Quronov Andijonda yashab ijod etadi. Yo'ldosh Sulay yo'ldoshadi Sorijonov Farg'onada hali ijod qiladigan munaqqidimiz. Boshqa viloyatlarda ham, ayniqsa masalan Toshkentda yashab ijod etgan o'nlab hali iste'dodli va yosh munaqqidlar bor. Mana Ulug'bek Hamdam ham fan nomzodi, ham mana hozir doktorlik dissertatsiyasini hali u ham shoir ham nosir bo'lish bilan bir qatorda bugungi adabiy jarayonni hali tahlil etadigan shunaqa yaxshi maqolalari borki, endi mana shunaqa savollar, mana biz yaqinda yozuvchilar uyushmasida tanqidchiligimizni o'tgan yilgi faoliyati haqida bir yig'in bo'ldi. Shu yig'inda shunaqa ko'p misollar keltirildiki, bir yilni o'zida tanqidchilarni bugungi adabiy jarayon haqidagi 20 dan ortiq kitoblarga nashr etilibdi. Endi ba'zan mana shunaqa savollar bo'ladi, shu tanqidchilikdagi ahvol, vaziyatdan bexabar hali nimalar, go'yo bugungi kunda tanqidchilik yo'q hali degan bir hali fikrda yuradilarda. Endi sizni savolingizni tushunib turibman. Endi mana hozirgi kunda juda ko'p xilma-xil asarlar bor. Endi juda bo'sh, juda nochor asarlar ham to'layotibdi mana kitob do'konlarida. Ayniqsa xususiy nashriyotlar hozir juda ko'payib ketdi. Viloyatlarda endi mana shu yerlarda chiqaytirgan juda ko'p asarlarni sizga aytganingizdek, shular bir tahlildan o'tkazilib, saralanib, ularni puchini puchakka, saragini saraga chiqarish kerak endi. Mana shu borada tanqidchilik biroz orqada qolyapti azizlar. Yengil-yelpi asarlar, to'g'rimi, qo'shilasiz bu fikrga? Nimaga deysiz? Yengil-yelpi asarlar ko'proq chiqib ketyapti bu. Ha, xuddi bunga qo'shilaman bu savolingizga oxiriga. Siz juda ko'p darsliklar, dasturlar tuzishda ishtirok etgansiz, yetakchilik qilgansiz. Aynan shu masalada sizning fikringizni e'tirof etgan yozuvchi Xudoyberdi To'xtaboyev yaxshi ham Umarali maktab dasturlarini o'zgartir degan fikrni aytgan ekan. Shu e'tirofga asos bo'lgan voqeani eslab ko'rasizmi? Shora davrida mana 70 yildan ortiqroq butun fanni, ijtimoiy fanlarni hamma sohasi kabi adabiyot hali o'qitish ham asosan o'sha kommunistik mafkuraga yo'naltirilgan edi. O'sha partiyaviylik, adabiyotni sinfiyligi, o'tmish adabiyotni ikkita adabiyotdan iborat ekanligi mana shularga. Endi buni qarangki, o'sha mustaqilligimizgacha shu 91 yilgacha bizni maktab darsliklarimizni mana arxivlarda saqlanib qolgan bo'lsak bir ochib qarang. Shu darajada maktabda darsliklari o'sha mafkurani bir qolipiga tushib qolgan bir darsliklarki, bugun uni ko'rib hayratda qolasiz. Mana o'sha davrlarda bitta darslik, mana 10-11 darsliklari, 10-11 sinfda darsliklari o'sha dohiyni partiya tashkiloti va partiya adabiyoti degan maqolasidan boshlanardi. Undan keyin bu o'zbek adabiyoti Maksim Gorkiy bilan Mayakovskiyni ijodidan boshlanardi. Undan keyin hali keladigan asarlar hammasi o'sha kommunistik mafkuraga mos asarlargina hali tanlab olingan edi. Endi shu darajaga hali borib yetganidiki, darslikdagi fikrlar 20-30 yil davomida o'zgarmasdan mana nimani Maksim Gorkiyni ona romani bundan 40 yil burun qanaqa davom talqin qilingan bo'lsa, 40 yildan keyin ham shunaqa talqin qilinavergan. Qoliblar, o'sha qoribga tushib qolgan gaplar. Endi buni qarangki, bizni respublika rahbariyati hali mustaqillikdan ancha burun 91 yilni martida maktab darsliklarini, ayniqsa adabiyot darsliklarini tubdan yangilash to'g'risida bir qaror chiqardi.
shu qaror asosida bir ishchi guruh tuzildi va ishchi guruhga 13 kishidan iborat bunga Ozod Sharofiddinov, Naim Karimov, Begali Qosimov kabi juda respublikamizni ko'zga ko'ringan adabiyotshunoslari jalb etilgan edi. Va shu guruhga men targa rahbar qilib tayinlangan edim. Mana biz faxrlanishimiz mumkin. Hali istiqlol bo'lmasdan turib istiqlol g'oyalari endi yangi rahbar bor edi bu istiqlol g'oyalari nimadan haligi 91-yildan ancha oldin bizlarga shakllana boshlagan. Mana shu g'oyalar asosida tubdan yangilangan harakat dasturi yaratildi. Endi har holda azizlar mustaqillik davriga kelib turib mezonlar o'zgardi endi. Biz asarlarni baho berayotganda u shora davridagi mezonlar bilan emas, umumjahon harakat mezonlari bilan o'lchash yo'liga o'tyapmiz, lekin bu biroz mashaqqat bilan kechyapti. Butunlay boshqa yangi adabiyot avlod shakllandi. U eski avloddan butunlay o'zgardi buni qarashlarida va tafakkurida. Zamon qahramonlarini, odamlarni, yoshlarni o'z ortidan ergashtiradigan qahramonlarni adabiyotga olib kirish. Bu endi juda jiddiy muammolar. Bu haqda o'ylash kerak. Adabiyot o'sha bizni Hazrat Navoiy, Farhod va Shirinlar, o'sha mana yoshlarga ibrat bo'ladigan o'sha qahramonlar. Bizni dostonlarimiz ayniqsa o'sha alfomish qanchadan qancha avlodni shu yuksak bir tuyg'ular. To'maris haqidagi afsonalar, Shiroq haqidagi afsonalar bizni axir bir egalimiz shu mana hozirgacha maktablarimiz darsliklarida turadi. Yosh avlodga shunaqa asarlarimiz kerak. Chunki ideal orzu, ya'ni inson orzu bilan yashaydi. Mana shu orzu ideal adabiyotimizda bo'lish kerak bunaqa mayoxonda. Yoshlarga tilaklaringiz. Shu zamonga munosib bo'linglar. Mana shu mustaqillikni qadriga yetinglar, qadriga yetinglar, qadriga yetinglar deyman azizlar. Va bu 150 yil xalqimiz orzu qilgan kunlar azizlar. Faqatgina bu mustaqillikni hali she'rlar bilan, shirin so'zlar bilan olqishlardan iborat emas. Shu mustaqillik uchun yonib yashash kerak. Unga qo'lingdan kelganicha hissa qo'shish deb o'ylagan. Talab, ehtiyoj bu o'z yo'liga azizlar. Lekin axir bu bunga o'zingni hissang ham qo'shishing kerak-ku. Meni doim aytadigan gapim mustaqillikni qadriga yetgin va unga o'zingni qo'lingdan keladigan hissangni qo'shgin. Va bu endi buyog'i kelajak sizlarniki azizlar aka. Mana qanaqa baxtiyor yoshlarsizlar. Mana mustaqillik yilida sizlarga tug'ilganlar hozir 20 yosh ketdi azizlar. Qanday baxtli avlod biz ko'rgan hali ko'rgilganlarni bular mutlaqo ko'rmagan va bundan keyin hali ko'rmaydi xudoxolasa. Mustaqilligimiz abadiy degan o'sha prezidentimizni gapi har bir qalbda shior bo'lish kerak. Meni istagim mana shu azizlar. Hurmatli adiblarimizdan biri yaxshi imorat, yaxshi mashina yaratgan yaxshi, lekin yaxshi odam yaratish hammasidan yaxshi degan edilar. 13-chi studiyamizning bugungi mehmonining hayot tarzi, e'tiqodlari aynan shunga mos. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, filologiya fanlari doktori Umarali Normatov bo'ldilar. Xush kelibsiz, xush ko'rdik. Rahmat azizlar. Rahmat.